prava olgandan keyin albatta tezlikni oshirib yurishadi. Bu yaxshi emas albatta. Misol uchun to'g'ri palakat oyoq ostida deyiladi-yu, lekin baribir ham odam o'zi emas, hammani hayotini o'ylash kerak. Yosh haydovchilarga maslahatlar. Rulning yoniga to'g'ri o'tirish haydovchi uchun qulaylik yaratibgina qolmasdan, balki avtomobilni boshqarishga to'g'ri yordam beradi. Ikkinchi, kamarni taqib oling. Aqlli va ishonchli haydovchi doim kamar taqib yuradi. Xavfsizlik kamari jarohatdan asrash bilan birga avtomobil burilayotganda haydovchini qomatini tutib turadi. Uchinchi, rulni asta va yengil buring. Keskin harakatlar bilan g'ildirakning yo'l bilan muomlasini yo'qotib qo'ymang. 4-chi, masofani saqlash ayniqsa muhim hisoblanadi. Birorta mashina orqasiga yaqin borib qolib, siz o'zingizni ko'rish, quvib o'tish yoki darhol to'xtash imkoniyatidan mahrum etasiz. 5-chi, bir yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tishda albatta burilishni bildiruvchi chiroqlarni yoqing. Oltinchi, serqatnov shahar ko'chalarida tez yurish, asabbuzarlik, ortiqcha yonilg'i sarfi va xavfli holatlarning vujudga kelishiga olib keladi xolos. Shunday ekan, yo'llarda ko'rsatilgan tezlikdan oshmasdan harakat qiling. Albatta, yosh haydovchilar birinchi navbatda avtomobil haydashga juda moyilligi kuchli bo'ladi. Shuni inobatga olgan holda yo'lga chiqqan har bir shaxs, har bir haydovchi eng avvalambor tezlikka rioya etish kerak. Ya'ni tezlikni oshirmaslik kerak. Shuning uchun ham yosh haydovchilar tezlikka juda katta e'tibor berib, shoshmasdan, agar shu berilgan 50 km soatiga yuradigan masofada 50 km yursa, 70 deb belgilangan chiziqlarda 70 km tezlikda masofada yursa, albatta hech qanday xavf sodir bo'lmaydi. Shuning uchun eng avvalambor yoshlarimizga shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymasligini men iltimos qilgan bo'lardim. Bilamizki, avtomobillar olami bir joyda to'xtab turmaydi. Ularning har biri o'zgacha. Hozir avtomobillar olamining hayotiga qiziqadigan yurtdoshlarimizni diqqatlarini bir joyga jamlaymiz. Bu mutaxassisimiz mashina to'g'risida ma'lumot berib o'tadi. Demak, boshlaymiz. Hurmatli haydovchilar, tomoshabinlar. Bugungi dasturda biz Mercedes-Benz rusumli avtomobil haqida gapirib beramiz. Ushbu avtomobil Germaniyada ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomobilda ko'p qulayliklari mavjud. Citronic mavjud. Tezligingizni chegaralash. Citronic degani 70 qo'ysangiz, 70 tezlikda avtomobil yuradi. Undan tez yurmaydi. Qulayliklardan yana biri bu o'rindiq qizdiruvi, o'rindiq sovutuvi. Yozda sovutuv, qishda qizituv. Ushbu avtomobil 2016 yil ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomobilda tomlari panorama, bu degani tom oynadan butun osmon, yurganingiz hammasini ko'rishingiz mumkin. Qulayliklari bu yumshoqligi, chidamligi hamda boy komplektatsiyaga egaligi. Ushbu avtomobilda 360 gradus asosida kamerasi mavjud. 360 gradus kamera deganda oldinda ikkita bokovoy oynada hamda orqada kamera mavjud. Bokovoy oynadagi kameralar bu ikkita yonni olib beradi, oldindagi oldinni olib beradi hamda orqadagi orqa yurishni olib beradi. Bu qulaylik parkovkaga qulay, mashinani yurishiga qulay. Undan tashqari ushbu avtomobilda yo'lovchi o'rindig'i xotirasi ham bor. Ushbu xotira xuddi haydovchi o'rindiq xotirasiga o'xshagan vazifani bajaradi. Ya'ni 3ta odamga xotira qo'yib qo'ysa bo'ladi. 3ta odam o'ziga moslab o'rindiqda o'tirib ketsa bo'ladi.
Biz hech qaysimiz quruq sahroda yashamaymiz. Hammamiz xuddi o'zimizga o'xshagan insonlar orasida jamiyatda yashaymiz. Jamiyatda yashadingizmi? Siz albatta boshqalar oldida ham insoniylik, fuqarolik mas'uliyatini his qilib yashashingiz kerak. Sababi sizdagi bor asab yonimizdagi do'stimizda ham, hamshaharimizda, qo'shnimizda ham bor. Sizdagi ko'ngil, sizdagi yurak unda ham xuddi shunday. Shuning uchun ham avvalo o'zimizni, so'ngra atrofimizdagilarni asrab avaylashimiz zarur. Ana shunda sog'lom muhitdagi mahallada, yashnayotgan shaharda yashaymiz. Ammo buni hayot deydilar. Gohida oq, gohida qora chiziqlarini bosib o'tishga to'g'ri keladi. Mana shunday holatlarda ba'zi bir ming afsuski zamondoshlarimiz asabiylashgan holda jahl bilan o'zlarini avtomashinalariga o'tirib, haydab ketayotganliklarini, yo'l qoidalarini ilg'ar-ilg'amas, payqar-payqamas rioya qilib, qilmay ketib borayotganlarini dahshat bilan kuzatib qolamiz. Nimasi dahshat? Dahshatligi shundaki, eng avvalo biron bir fojia bo'lsa, mana shu insonni o'zi talofat ko'rishi mumkin. Nima deb o'ylaysiz azizlar? Qaysi poyabzalda mashina haydash xavfsizroq, qaysi birida mashina haydash xavfliroq? Hozir buni so'rab bilib olamiz. Tadqiqotga ko'ra, faqatgina Buyuk Britaniyaning o'zida mashina haydash uchun poyabzalning noto'g'ri tanlanishi har yili 1.4 millionta yo'l transporti va xavfli hodisalarga olib kelar ekan. Bu haqda Ford tadqiqotiga iqtibos keltirgan holda Motor nashri xabar bergan ekan. Mutaxassislarning fikricha, mashinada eng xavfli poyabzal shipaklar hisoblanadi. Buni qarangki, u oyoqdan chiqib ketib, pedal ostiga tushib qolar ekan. Ba'zi davlatlarda shipakda mashina haydash hatto qonun bilan taqiqlangan. Misol uchun Ispaniyada buning uchun 200 dollar, Fransiyada esa 90 dollar jarima belgilab qo'yilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, oyoqda bemalol o'tiruvchi poyabzal tormozlash vaqtini o'rtacha 0.3 soniyaga oshirar ekan. Bu esa 95 km/soat tezlikda tormoz yo'lining 3.5 metrga oshishiga yetar ekan. Shuningdek, shippaklarda gaz tepkisidan tormoz tepkisiga oyoqni olish oddiy poyabzalga nisbatan 2 marta ko'proq vaqtni, ya'ni deyarli 0.04 soniyani olar ekan. Hozir haydovchilar orasida so'rovnoma o'tkazamiz. Bizning haydovchilar uchun qaysi oyoq kiyimlar xavfsiz-ku, qaysilari xavfli? Albatta, eng xavflisi bu shipak hamda ba'zi bir payt ko'rganman, odamlar oyoqlangan haydagan. Eng muhimi oyoqda qulay oyoq kiyim bo'lishi shart. Hamma o'ziga qulay poyabzalda haydaydi. Misol uchun men ham farqli o'raroq o'shalardan. Gohida krossovkada haydayman, gohida tuflida, gohida makasida. Lekin ba'zi bir haydovchilarimiz shippakdan foydalanishadi. Bu juda noqulay. Tapsika, slansi, shunga o'xshagan oyoq kiyimlarda mashina haydash men uchun juda ham katta noqulaylik tug'diradi. Haydashga keladigan bo'lsa, yumshoqroq, hamma yoq beku, oyoqni hamma yoq tarafidan o'rab turadigan oyoq kiyimlar bo'lsa juda ham qulay bo'ladi deb o'ylayman. Haydovchini yoshiga hamda uni bo'ybastiga, vazniga qarab oyoq kiyim tanlash kerak. To'g'ri, bami hozirgi kunda qizlarimiz bir vaqtlar baland poshna kiygan, lekin u ancha qiyinchilik ko'p beradi. Mana hozirgi chiqayotgan yaxshi oyoq kiyimlarda yupqalik, poshnasi pastlada bu qulaylik bo'ladi, juda ham qulay deb hisoblayman, chunki hozir yigitlarimiz ham baland poshna kiymayapti. Men unga qo'shilaman, chunki bu avtomashina haydayotganda har bir holatda bularga qulaylik yaratib beradi deb hisoblayman.
Bilasizlarmi azizlar, dunyoda shunday yo'l harakati bilan bog'liq ajabtovur qonunlar borki, ularni eshitib hayron qolasiz. Hozir buni bilib olamiz. Avstraliyada haydovchilarning mashina ichida kalitni qoldirib yoki oynani ochiq holda qo'yib, mashinadan 3 metrdan ortiqroq masofaga uzoqlashish taqiqlanadi. Bu qoidani buzganlar uchun turli shartlarda turli miqdordagi jarimalar belgilangan ekan. Bundan tashqari, Avstraliyada yo'lda turgan hayvonlarga yo'l ko'rsatish taqiqlanadi. Masalan, yo'lingizda turgan sigirlarga signal chalishga yoki qo'lingizni oynadan chiqarib ularni haydashga haqqingiz yo'q. Buning o'rniga yo'l chetiga to'xtab, dvigatelni o'chirishingiz va jonivorlar yo'lni bo'shatishini kutib turishingiz lozim. Victoria shtatida ushbu qoidaga amal qilmaganlar $141 jarima to'lashlariga to'g'ri kelar ekan. Germaniyada ham antiqa deyishga munosib qonunlar bor. Masalan, mashinani yakshanba va bayram kunlari yuvish taqiqlanadi. Bundan tashqari, haydovchi barmog'i bilan boshqa haydovchiga nojoiz qiliq qilish ham mumkin emas. Buning uchun jarima daftariga 5 ball qo'yiladi. Ballaringiz miqdori 8 ga yetsa, haydovchilik guvohnomangizdan ayrilasiz. Rossiyada mashinaning raqami kir bo'lgani uchun og'zaki ogohlantirish yoki 500 rubl jarima to'lanadi. Tomskda esa piyodalarga loy sachratilgani uchun 500 rubl jarima solinar ekan. Xuddi shunday holat uchun Yaponiyada ham haydovchilar jarimaga tortilar ekan. Monrealda haydovchilarga mashinani garaj oldida boshqa avtomobillarga xalaqit beradigan holatda qo'yish taqiqlanadi. Saudiyada ayollarga mashina minish taqiqlanadi. Bu taqiq 1990-yilda kuchga kirgan. 2017-yildan boshlab ayollarga mashina haydash uchun ruxsat berildi. Shunday ekan, xorijga borishdan oldin u yerning yo'l harakati qoidalarini yaxshilab o'rganib chiqing. Yo'l harakati qoidalariga amal qilish yo'llarda sodir bo'ladigan har qanday ko'ngilsizlikning oldini olish demakdir. Inson hayotga bir marta keladi. U narsani tezlikka alishib, umringizni qisqa qilish o'zingiz qo'lingizda. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, 100 ga kiraylik, 100 da yurmaylik. Salomat bo'linglar. Yo'l qoidasi umr foydasi. Barcha avtomobil haydovchi insonlarga sog'lik salomatlik tilayman. Oilasi boshiga sog' omon bo'lsin. Yo'llari ravon bo'lsin. Yoshligida mashinalarni ko'rib, ularni bir bor bo'lsa-da haydab ko'rishni istamagan insonning o'zi bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Nima bo'lganda ham manzilingizga eson-omon yetib olish sizning oliy maqsadingiz bo'lishi lozim. Faol hayot kechiring.